Amerikada deb va'da qilgan edik. Ilaja Muhammad degan kazzoblarning kazzobi chiqqan. Ilaja. Eshitganasizlar? Qoralar. Xo'sh, Ilaja Muhammad 1897 yil tug'ilgan. 1975 yil vafot etgan. Yaqinda, qarang, 75 yil. Uning maqsadi Amerikadagi qora insonlarni, ya'ni qora musulmonlarni himoya qilish niyatida shunaqa g'uluv ketganki, qora musulmonlar ular iloh, Alloh. Asli insoniyat qoralardan chiqqan. Buzuq, ya'ni hayron qolasizmi, nima degani, iloh deyapti, insonlar qoradan chiqqan deyapti, qanaqadir bir ishkal xullas. O'sha asli qor, oqlar, qizillar hammasi qoralardan chiqqan. Bizlar asl. Shuning uchun bizga Alloh payg'ambar yubordi. Uning ismi o'sha Ilaja Muhammad deb, ularning Black Muslim and the Nation of Islam degan jamoalari bor. Bular juda katta, ular o'sha payt gullab ketgan. Hozir ham bor. Xo'sh, endi bu Malcolm X degan kishini taniysizlarmi? Malcolm X, u kishi, endi buni tarixi uzoq, xullas bu alohida o'tadigan dars. Boshida narkoman, o'g'ri, shunaqa bir bezori bo'lgan, bangi bo'lgan shunaqa, ko'chani bolalari. Keyinchalik qamalgan, qamoqda u kishi juda ilmli bo'lib, o'sha alfa nima deydi buni, ensiklopediya bor-ku, ingliz ensiklopediyasidan, dictionary'sidan ilm olgan o'zi. Shunaqa bo'lib ketganki, orator bo'lib ketgan oxirida. O'zi aytayapti avtobiografiyasida, deyaptiki, "Mani agar boshida gapirayotgan gapimni biron kishi eshitsa agar tushunmas edi. Hammasi slang bilan gapirardim. Qoralar gapiradi-yu, slang, ko'chaning gapi hammasi. Hech kim tushunmasdi, bu nima deyapti? Hozirgi qoralar gapiradi-yu. Lekin men shuni ilmni olib 7 yilmi, 8 yilmi qamalgan, o'sha qamoqda bo'lgan. Ilmini olib xullas oratorlik darajasiga borgan, o'sha katta-katta universitetlarda speech bergan. Juda katta universitetlar, Oxfordlarda shunaqa. O'sha kishini qamoqda bir o'sha ilojiya degan o'sha ilojiylarni toifasidan uchratib oladi-yu, o'sha toifaga kirgizadi xullas. U kishini oratorligini ko'rib Ilaja Muhammad unga nima beradi? Shunaqa bir maqom beradi. Vitse prezidentga o'xshagan narsa maqom beradi. U sabab Amerikadagi musulmonlarni, juda o'sha qo'shtiroqsdagi musulmonlar ko'payib ketadi, ko'p bo'lib ketadi. Va keyinchalik bir haqiqiy ahli sunna va jamoa ulamosi Manhattanda bu bo'lgan voqea o'zi aytib beryapti. YouTube'da ko'rishlaringiz mumkin Malcolm X'ni. Aytayaptiki, singlim o'sha sunna, ahli sunnaga erishgan edi, aytdi, o'sha imomni borib ko'rdim, gaplashdim, u kishi nasihat berdi. Ey Malcolm X, sen juda ham bir qobiliyatli insonsan. Bir Saudiyaga bormaysanmi haj qilgani? Bir bor degan. U faqat o'sha toifasini ko'rgan. Islom degani ana shu toifa. Boshqa hech narsani ko'rmagan u inson. Hajga borib, u yerda haqiqiy ulamolar bilan uchrashib, bir delegatsiya bo'lib borganda, u yerda katta endi bir gruppaning sardori bo'lib borgan. Ular sunnatni tushuntirgan, ulamolar bilan o'tirgan, o'sha yerda haqiqiy sof islomni tushunib, haqiqiy musulmon, ana endi men musulmon bo'ldim deb qaytib Amerikaga kelgan. Qaytib kelgandan keyin Ilaja Muhammadni da'vatini qoraga chiqargan edi. Bu zalolat degan. Bu qilgan shuncha yil bizlar xizmat qilgan ekanmiz, bu zalolatga, bu kufr bu. Men haqiqiy islom tushunib keldim deb da'vatni boshlagandan keyin bo'linadi o'rtada. O'sha ilojiylar bilan Malcolm X'lik bo'linadi. Tafriqa bo'ladi. Keyinchalik FBI qo'shiladi. Keyinchalik o'sha fitna bo'ladi xullas. Juda katta fitna bo'ladi. Kinolar ham olgan bu haqida. Malcolm X'ni o'sha da'vat qilayotgan paytida, haqiqatni gapirayotgan paytida, undan oldin o'sha intervyu bergan, intervyu berayotgan paytida aytayaptiki, haqiqat juda qimmat turadi. Nima deganing bu deganda, uning nimasi to'lovi hayot degan. U bilgan o'lishini. Chunki shunaqa darajada bo'lganki, uje o'ladi u aniq. Lekin shunga ham chiqqan, gapirgan, haqni gapirgan. O'z fitna bo'lib, o'sha da'vat qilayotgan katta bir sahnada kelib otishgan. Ikkita nima kelib otib, o'ldirib qochib ketishgan. Shu bilan o'ldi, rahimahulloh. Uni ulamolar muslim, haqiqiy iymon bilan shahid inshaalloh deb dedilar.
Chunki haqni gapirib o'lgan inson shahid. U zalolatdan chiqqan edi. Aytgan edi, bu zolim, bu kofir, bu kufr bu. Tashlanglar buni deb. Shundan keyin o'lib ketdi. Xullas, arasha ilajiya deydi ularni, o'sha toifalar bor. Amerikada ham hozirgacha bor ularning nimasi, e'tiqodi. Masjidlari ham bor, ehtiyot bo'lish kerak. Ularni o'sha zinaklari bor, yulduz bilan nima o'xshab ketadi islomga, nimaga o'xshab ketadi u tarafdan, lekin bu tarafdan qilishgan. Ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni kirishga ham ular bir agressiv insonlar. Ular yaxshi insonlar emas. Shunday ko'ryaptimi siz ulardan emasmi? Boshqacha qanaqadir agressiv nima qilishadi. Ehtiyot kirmaslik kerak unaqa joylarga. Alloh alam. Yana bittasi bor Amerikada. Kim biladi? Rashad Khalifa. Rashad Khalifa, buni ko'pchilik bilmasa kerak. Agar sezgan bo'lsangiz, bizni diyorlarda bir paytlar kitobchalar chiqqan edi, hozir ham bor. 19 Qur'onning 19 mo'jizaviy raqami degan. Bismillahir Rohmanir Rohim 19 ta harf. Har bir suraning nima yig'indisi qo'shib harflarni 19 ga bo'lsak agar qoldiqsiz bo'linadi. Ya'ni shunaqa bir da'volar bilan chiqdi bu matematik mo'jizasi deb kompyuterga tiqqan o'sha Qur'onning har bir harfini chiqib shunaqa bir nima qilib ixtiro qilib shovshuvli bir kitob chiqargan o'sha 70-yillar bu. Qur'on matematik kodlari deb 68-yil ana shu narsani boshlagan, kitob yozishni boshlagan. 73-yilda kitob chop qilgan Qur'on mo'jizalari, ya'ni scientific ilmiy mo'jizalari deb kitob chop qilgan. O'sha payt juda yaxshi boshlanishi, yaxshi qarangda. Har bir o'zini payg'ambar deb da'vo qilganda boshini qarang, yaxshi boshlanadi. Da'vat bilan, Qur'on bilan, Qur'on bu, u payg'ambar u bo'lgan, bu bo'lgan, yaxshi boshlanadi. Keyinchalik na'uzubillah odam shunaqa nima bo'lib ketar ekanda, ana ya Alloh saqlasin. Qur'onning himoyasida bo'lgan boshida. O'sha payt arab diyorlarida bu shovshuv voqea bo'lgan. Kompyuter Qur'onni isbotladi. Shovshuvli gap. O'sha payt kompyuter yaqin chiqqan. Hamma arab davlatlarida tarjima qilgan uni kitoblarini, o'sha raqamlar, u bu hammasi bir go'zalga o'xshaydi. Hujjatlab bergan. Lekin to'g'ri, ba'zi joylarga to'g'ri. Ba'zi suralarni o'sha ko'paytirganda, bo'lganda 19 ga bog'lanadi. 19 degan bir oyatda farishtalarni aytayapti Alloh taolo. 19. 19 ta farishtalar bor. Masalan, jahannamda 19 ga shu bir nima bor deb 19 raqamini qidirib shunaqa narsa chiqargan. Xo'sh, keyinchalik kitob chiqarganda u aytganki, men o'zimning raqamlarim bilan, o'sha mo'jizaviy raqamlarim bilan qiyomatni qachon sodir bo'lishini aytib beraman sizlarga. Qaysi yilda, qaysi kun, qaysi vaqtda bo'lishini aytib beraman sizga. Kitob, kitobga chiqarib yozgan. Bundan tashqari ko'p da'volar qilgan bu juda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni salovat aytish mumkin emas namozda. Bu shirk degan. Payg'ambarni salovat deymiz o'zi. Bu shirk. Bo'lmaydi bunaqa namozda degan. Sunnatni inkor qilgan tagidan hammasi. Sunnat bu hammasi bekor narsa. Biz faqat Qur'onni ushlaymiz. Submitters, taslim bo'lguvchilar degan toifa. Xullas, oxiri kelib o'zini, ya'ni payg'ambarlikni da'vo qildi keyin. Dediki, "Men payg'ambar, men ana shu asrning mo'jizaviy narsasi bilan keldim. Qur'ondan bir mo'jiza olib keldim." O'zi kitob yozgan. Keyin Ahmad Diddad rahimahulloh boshida bu kishini kitoblarini chop qilganda yaxshi ko'ringanda endi u kishi ja uncha kirish kerak kirmay boshida chop qilgan o'zining nimasidan bepul Ahmad Diddad boshida. Ulamolar aytgan, raddiyalar bergan. Bu zalolat degan. Qur'onni bunaqa da'vat qilinmaydi. Ahli sunna va jamoa Qur'ondan bunaqa qilib bu zalolat degan boshidan holi. Holi bunaqa da'volar qilmasdan. Haqiqiy zalolat bo'lib chiqdi oxiri. Zulm zalolatda ekanligini tasdiqladi. Keyinchalik bu o'zini payg'ambar deb e'lon qilgandan keyin Ahmad Diddad rahimahulloh u bilan bahs qilgan. Veb sahifada ko'rishingiz mumkin Ahmad Diddad nimalarida bor. Kazzob degan, yolg'onchi degan, sen umuman menga yo'q degan, men Amerikaga kelsam degan, sen bilan nima kizbingni oshkor qilaman. Hujjat qilib beraman. Qur'ondan ham, sunnatdan ham, tarixdan ham kazzobligingni degan. Lekin o'sha ana shu nimada Times Square'da qayerda bo'lishi kerak bo'lgan voqea bo'lmagan.
bo'lmagan o'sha narsa, xullas ba'zi sabablar bilan. Endi bu nima qilgan Rashod xalifa? U shunaqa bashoratlar beribdi. U bo'ladi, bu bo'ladi. Hatto unga o'lim nimasi kelganda yaqinda mana shunaqa bir gazetalari bo'lgan, har haftalik gazetasiga aytyaptiki, o'zi hozirgacha bor, uni ko'rishingiz mumkin. Aytyaptiki, menga tahdidlar bo'lyapti hayotimga. Mani o'ldirishmoqchi. Lekin men sizga bashorat beramanki, men o'zimni hayotim, ya'ni tabiiy o'laman. Hech kim meni o'ldira olmaydi. Menga vahiy keldi deydi. Shu gapidan keyin bir oydan keyin o'ldirishadi. Otib tashlashadi. Bir oydan keyin. Kazzobligini o'zi tasdiqlab ketgan. Ya'ni o'zini kitobida tasdiqlab ketgan. Na'uzubillah. Yaxshi, bizning ustozimiz o'sha payt bunga raddiyalar yozgandim. O'sha payt bizning ustozimiz, shayximiz kitoblar chiqargan xalifaning kizbi, matematik mo'jizaning kizbi degan kitob chiqargan. Aytayaptilarki, bizga bir kun darsda FBI keldi manga. Bir kun deyaptilar. O'sha o'limidan keyin FBI kelgan, surishtirgan. Sen shu raddiyani yozgan eding, biron nimang bormi deb. Mani aloqam yo'q degan, mani hech qanaqa nimam yo'q. Maniga nimam yo'q. Lekin bir ekstrem toifa shu Brooklynda o'sha payt bo'lgan ekstremist bo'lgan ular. Ular o'zlariga olgan bo'yniga. Biz o'ldirdik deb qazob degan. Ular qilmagan bo'lsa ham. Biz o'ldirdik degan. Xursand bo'lganda bunaqa qazob. Sizlar hozir ha deyapsizlar, bir tarixni qarangda. O'sha payt shu odamlarning iymonini titratgan u inson. Titratgan. Ilmiy nimalar bilan shunaqa bir o'zining zamona bunday bo'ldi, unday bo'ldi deb odamlar ergashib ketgan. Millionlab odamlar o'sha payt ergashib ketgan. Bu lekin qiziqlantirib, har xil bir ilmiy nimalar bilan keltirganda payg'ambarlikni oxirida da'vo qilgan. Alloh saqlasin. Xullas, bu bir ilm endi, bu ham bir manfaatli ilm. Olish bilish kerak, ya'ni tarixda nima bo'lgan, yashayotgan diyorimizda nima bo'lgan, bilsak afzal inshaalloh. حتى احلامها ان كان ما ضمت بينك إيه